Oyijon, turmushga chiqdim. Ana turmush o'rtog'im. Yaqinlashmanglar. Sizlarga aytyapman. Tiansin xonim, o'zingiz yaratgan narsani o'g'irlayapsiz. Zahar bolani olib ketishga qanday haddingiz sig'di? Tezroq menga bering. Aks holda mendan shafqat kutmang. Shafqat? Begunoh odamlarni tutqunlikda saqlab, ularni maxluqqa aylantiryapsizlar. Bunga chidash imkonsiz. Sadqai odam keting. Joningizdan to'yganga o'xshaysiz. Soqchilar, ushlanglar ularni. Hop, hop. Tiz cho'kishingiz shart emas. Marhumlarga hurmat bajo keltiryapman. O'lgan deb kim aytdi? Onam izsiz yo'qolgan xolos. Xonim, qizingizni ko'z qorachig'idek asrayman.